Keling bugun siz bilan Pinterest'dagi mana shunaqangi old money makiyajlardan birini bugun qanaqa qilganimni o'rgataman. Manda уже ton tayyor, lekin yuzimizdagi ba'zi bir nedostatlarni yanada bilintirmaslik uchun Sensalu'dan 01 ottennakli konsiler ishlatamiz. Menimcha farqini juda ham yaxshi ko'ryapsizlar. Ko'z ostidagi sinyaklar umuman ko'rinmadi, plotno skrovich qilib beradi. Undan tashqari prям Photoshop effektini beradi. Mana shunaqangi to'q rangdagi nude tenni qo'yib olamiz. Qo'shimizni tagiga undan ochroq pudroviy svet bilan ozgina sen surtib olamiz. Kichkina bir mo'xchamiz bilan ikkita highlighter qo'yib olamiz. Keyingi etap bizda podvodka, Sensalu'ni vodostoyki podvodkasini ishlatib ko'ramiz. Kiprigimiz tugashi bilan tepaga qarab ozgina chiziq tortamiz va yuqori qismidan ham xuddi shunaqa chiziq chizib olamiz va ichini to'ldiramiz. Podvodkamizni uchi juda ham ingichka bo'lganligi uchun любой novichok odam bunaqa podvodka bilan chiroyli strelka chiza oladi. Ko'zimizni o'rta qismini ham ozginagina qoraytirib olamiz. Old money makiyajlarda kiprigingizni rangini qora emas, korishnevoy qilsangiz yanada bogatый va необычный ko'rinishi mumkin. Shuning uchun Sensalu'ni korishnevoy tushini ishlatib ko'ramiz. Keyingi etapimiz yuzimizga korreksiya berish, shu uchun keling lifting effektini sinab ko'ramiz. Birinchi qavatida konsiler, Sensalu rumiyanalaridan birini tanlaymiz. Bizning makiyajimizga hozir manamiz ko'proq tushadi. Tepaga qarab chizib olamiz. Yaxshilab rastoshovka qilib olamiz. Prям mana shunaqa нежный lifting effekt chiqdi. Rumiyanamizning raqami esa 01 ottennakli Sensalu'dan. Burnimizni yana ingichkaroq ko'rinishi uchun ikki tomonidan tortib, o'rtasiga esa konsiler qo'yib olamiz. Oxirgi etapimiz bu lablar. Lablarimizni bo'yashdan oldin ularga ozroq ton berib olishimiz kerak. Bularni ikki lip kombo qilishimiz uchun labimizning atrofiga boli nude kontur ishlatishimiz kerak va hozir biz Sensalu'ni 03 raqamli flomasterni ishlatamiz. Labingizga mana shunaqa shaklda kontur chizib olsangiz ichini to'ldirish qulayroq bo'ladi va undan tashqari labingiz ob'emiga kattaroq ko'rinadi. Albatta bizning labimiz nude rangga bo'yalgani uchun bizga bu yerda hozir Sensalu'ni 02 ottennakli blesk kerak bo'ladi. Labimiz ham shunaqa nежный chiqdi. Endi oxirgi etapimiz bu highlighter. Diorning mana shu ottennakidan foydalanamiz. Makiyajimiz birdan ungacha tayyor. Kommentariyada baholashni unutmang.